Navbatdagi masalani ishlashdan oldin, demak bu masalamiz aylantirish usuliga tegishli bo'lganligi uchun qisqacha aylantirish usuli haqida to'xtalsak. Aylantirish usuli bu usulda geometrik shaklga tegishli nuqtaning trayektoriyasi berilgan biror o'qqa nisbatan aylana bo'yicha harakatlanadi. Aylana markazi berilgan o'qda joylashgan bo'lib, aylanish radiusi esa harakatlanuvchi nuqta bilan aylanish o'qi orasidagi masofaga teng bo'ladi yoki aylanish tekisligini aylanish o'qi bilan kesishgan nuqtasi bo'ladi. Demak, bu yerda nima deyapmiz? Mana biron bir nuqta bizga berilgan. Bu nuqtani mana shu o'q atrofida, qizil aylanish o'qi atrofida aylantirishga, o'zimizga qulay vaziyatga kelguncha aylantirishga aytilar ekan. Bu yerda nuqtani aylantiradigan bo'lsak, o'q atrofida mana shu trayektoriya bilan aylanadi. Ya'ni mana shu nuqtani aylantiradigan bo'lsak, hozir mana aylantirib ko'ramiz. Mana shu trayektoriyada aylanadi. Bu hosil qilgan trayektoriyasi nuqtamizning aylanish harakat demak nuqtaning demak bu mana shu nuqtaning nuqta mana shu trayektoriya bo'ylab aylanadi. Bu aylanish trayektoriyasini nuqtaning harakat tekisligi deymiz. Ya'ni mana shu harakat tekisligi hosil qiladi. Shu tekislik, demak nuqta aylansa mana shu tekislikni hosil qiladi. Nuqta bilan aylanish o'qi orasidagi masofa, mana bu masofa sariq rangli. Bu aylanish radiusi deyiladi. Radiusi. Aylanish o'qini biz bu yerda hozir mana gorizontal tekislikka nisbatan perpendikulyar olganmiz. Aylanish o'qini gorizontalga perpendikulyar olsangiz ham bo'ladi. Frontalga perpendikulyar olish mumkin yoki profilga perpendikulyar olish mumkin. Yoki bo'lmasam ixtiyoriy ravishda o'qni tanlashingiz mumkin. Faqat demak shu o'q atrofida bizni obyektimiz aylanadi hamda aylanish natijasida harakat tekisligini hosil qiladi. Bu harakat tekisligi, mana bu harakat tekisligi o'qqa har doim perpendikulyar bo'ladi. O'q bilan aylanuvchi nuqta orasidagi masofa esa mana shu radius, aylanish radiusi deyiladi. Mana shu nuqtani aylantirib ko'rsak, mana bizga hozir bu nuqta oldidan qaraydigan bo'lsak, mana ya'ni radiusiga e'tibor beramiz. Aylanish radiusi haqiqiy uzunligidan qisqarib proyeksiyalanyapti. Agarda mana shu nuqtamiz biz hozir aylantiradigan bo'lsak, mana bu vaziyatda aylantirib mana shu yerga olib keladigan bo'lsak, bizga aylanish radiusi ham qo'shib mana bu uzunlikka keladi. Bu holda esa haqiqiy uzunligi bizga ko'rinadi. Demak, chizmalarni haqiqiy kattaligini aniqlash uchun ham o'zimizga qulay vaziyatga olib kelguncha aylantirishimiz mumkin ekan. Mana shu aylanish, hozir mana bu yerda aylanish radiusi haqiqiy kattaligidan kichkina bo'lib proyeksiyalanyapti. Agarda aylantirib biz mana shu o'zimizga xususiy vaziyatga olib keladigan bo'lsak, ya'ni frontalga yoki gorizontalga parallel holatga olib keladigan bo'lsak, proyeksiyalovchi vaziyatga, u holda bizga haqiqiy uzunlikda ko'rinadi bu radiusimiz. Mana shu nuqtani hamda radiusini aylantiradigan bo'lsak, buning uchun biz AutoCAD dasturidan foydalanyapmiz. Bu masalalarni yechishda mana shu nuqtani mana aylantiryapman. E'tibor bering. Aylantiradigan bo'lsak, mana hosil qilgan aylanishi natijasida aylana hosil qilyapti. Mana shu aylana bu harakat tekisligi bo'lyapti bizda.
biz kerakli burchakka gradusga aylantirib, buni o'zimizga, ya'ni xususiy holga olib kelib, umumiy vaziyatda turgan obyektni xususiy holatga olib kelamiz hamda haqiqiy uzunligini aniqlaymiz. Mana demak biz aylantirib yoki bu vaziyatga qo'ysak haqiqiy kattalikda ko'rinadi bizga radius, yoki mana bu vaziyatda qo'ysak haqiqiy kattalikda ko'rinadi. Demak, keling mana bu holatga olib kelib aylantirdim. Mana shu holatga olib kelguncha aylantirdim. Mana oldidan qaraydigan bo'lsak, ya'ni frontal proyeksiyasi, endi buni e'tibor bering. Oldingi aylanish radiusi mana bu qiymatga ega edi uzunligi, endi esa haqiqiy uzunligi ko'rindi mana bu yerda. Mana bu bizda haqiqiy uzunligi bo'ldi. Demak, mana shu nuqtani kerakli vaziyatda aylantirib, chizmalarni xususiy holga olib kelib, ularni haqiqiy kattaligini aniqlashimiz mumkin ekan. Agarda keling nuqta emas, kesma bo'lsin. Kesma bo'lsa qanday bo'ladi? Mana bizga kesma berilgan. Kesmaning ikkita uchi. Mana bitta uchi, mana ikkinchi uchi. Bu ko'k nuqtasi aylanganda, o'q atrofida aylanganda mana bu harakat tekisligi bo'ylab aylanadi. Mana buni radiusi, demak, yashil nuqtani radiusiga qaraganda katta ekan. Lekin ikkala radius ham, aylanish radiuslari bizga haqiqiy kattaligidan qisqarib ko'rinyapti, ya'ni haqiqiy kattaligidan qisqarib ko'rinyapti. Qachonki bu nuqtalarni aylantirib biz xususiy holga olib keladigan bo'lsak, mana bu yerga olib kelib, mana shu holatga olib kelsak, u holda bu aylanamiz ham, bu nuqtamiz ham aylanib xususiy holga keladi. Natijada mana bu yerda bizga kesmaning haqiqiy uzunligi ko'rinadi. Mana aylantirib ko'rsak, demak, kesmani hamda radiuslarini belgilab oldim. Aylanish o'qi atrofida, demak, nuqtalarni, kesmani aylantiramiz. Mana aylanyapti. Ya'ni ko'k nuqtamiz o'zini harakat tekisligi atrofida aylanyapti. Yashil nuqtamiz ham o'zini harakat tekisligi atrofida aylanyapti. Bu agar mana shu holatga kelsa, demak, mana radiusimiz haqiqiy uzunlikda ko'rinadi bizga. Oldidan qarasak mana. Hamda kesmamiz ham haqiqiy uzunlikda bizga ko'rinadi. Bu demak harakat tekisligi o'qlarga nisbatan perpendikulyar bo'lar ekan. Mana ko'ryapmiz bu yerda ikkala holatda ham harakat tekisligi har doim aylanish o'qiga perpendikulyar bo'ladi. Keling mana bu holatga olib kelib aylantirdik mana. Endi oldidan ko'rinishini qaraydigan bo'lsak, mana frontal proyeksiyasini ko'radigan bo'lsak, bu yerda bizga radius oldingi holatda mana bu uzunlikka ega edi. Katta radius, kichkina radiusimiz mana bu uzunlikka ega edi. Aylantirganimizdan keyingi haqiqiy uzunligi esa mana bu uzunlikka teng bo'ldi. Mana bu bizda haqiqiy uzunlik. Mana kichkina, demak, radiusimiz ham haqiqiy uzunlikka o'tdi. Kesmamiz proyeksiyada mana bu holatda edi. Bu demak haqiqiy uzunlikdan qisqarib proyeksiyalanayotdi. Aylantirganimizdan keyin mana bu haqiqiy uzunligi kelib chiqdi kesmani. Mana bu bizda haqiqiy uzunlik. Demak, aylantirish usuli orqali chizmalarni umumiy holdan xususiy holga olib kelib haqiqiy uzunliklarni aniqlashimiz, haqiqiy kattaliklarni aniqlashimiz mumkin ekan. Demak, navbatdagi masalamizni endi ko'rib chiqsak, umuman olganda biz aylantirish usuli haqida mana qisqacha ma'lumot mavzuga qo'shimcha qilib o'tdim. Bu yerda aylanish o'qi, aylanuvchi obyekt, mana obyekt o'q atrofida aylanadi. O'q atrofida aylanish natijasida harakat tekisligi hosil bo'ladi. Harakat tekisligi mana shu aylanish o'qiga perpendikulyar bo'ladi. Demak,
o'q hamda obyekt nuqta orasidagi aylanuvchi nuqta orasidagi masofa bu bizga radiusni beradi. Umumiy vaziyatda radius haqiqiy uzunlikda bo'lmaydi, qisqarib proyeksiyalanadi. Uni aylantirish orqali biz mana haqiqiy uzunlikka olib kelishimiz mumkin ekan. Demak, masalani ko'rib chiqsak. Bu masalamizni oldin fazoviy shaklda, demak, fazoviy ko'rinishda tushuntirishga harakat qilaman. Keyin esa demak epyurda ishlaymiz. Bizga umumiy vaziyatdagi uchburchak tekisligi berilgan mana. Bu proyeksiyalar tekisliklariga nisbatan og'gan holatda joylashgan. Ya'ni mana uchburchak tekisligi berilgan. Gorizontal tekisligimiz sariq tekislik, ko'k tekisligimiz esa frontal tekislik. Bu proyeksiyalar tekisligiga nisbatan og'gan holatda turibdi. Demak, buni aylantirish orqali biz umumiy vaziyatdan xususiy vaziyatga o'tkazamiz. Buning uchun aylanish o'qini olaman. Aylanish o'qi bizda xo'p, aylanish o'qi gorizontalga perpendikulyar qilib olaman. Mana biron bir uchidan olishim mumkin. Mana shu uchidan oldim. Gorizontal tekislikka perpendikulyar qilib aylanish o'qini o'tkazdim. Mana qizil rangga ajratib qo'yaman. Bu aylanish o'qini qizil rangda ajratib qo'ydim. Bu o'q gorizontalga perpendikulyar mana. Sariq tekislikka nisbatan perpendikulyar holatda joylashgan. Xo'p. Mana yaxshilab kuzatib oling. Perpendikulyar joylashgan, gorizontalga uni ustidan qaraydigan bo'lsangiz nuqta bo'lib ko'rinadi bu o'qimiz. Mana nuqta holatda. Gorizontalga perpendikulyar qilib o'tkazdim. Mana shu o'q atrofida aylantiraman endi obyektimizni, uchburchak tekisligimizni. Uchburchak tekislikni aylantiraman. Frontalga perpendikulyar bo'lguncha mana. Demak, belgilab olamiz. Mana aylantirishni boshladim mana. Ustidan ko'rishingiz mumkin mana. Mana shu shaklda mana o'q atrofida aylanyapti, ya'ni ko'rayotgan bo'lsangiz. Uchburchagimiz aylanish o'qi mana qizil o'q atrofida aylantiryapman. Mana yuqoridan ko'rinishini ko'rsak, mana shu o'q atrofida aylanadi. Ya'ni aylanish natijasida har bitta uchi o'zini trayektoriyasini hosil qiladi, ya'ni harakat tekisligini. Boya aytib o'tganimizdek. Xo'p, buni qaysi vaziyatga kelguncha aylantiramiz? Biz frontalga proyeksiyalovchi vaziyatga kelguncha aylantiramiz. Mana demak, frontalga proyeksiyalovchi vaziyatga kelguncha mana aylantirdim. Bu degani oldidan ko'rinishi to'g'ri chizuv bo'lib qoladi. U holda mana chizmamiz. Mana ko'rishimiz mumkin, uchburchagimiz to'g'ri chiziq holatga kelib qoldi. Buni bosh chizig'i mana bu gorizontal chizig'imiz nuqta holatda o'tib qoldi mana. Ko'k chiziq, e'tibor bering, oldidan qaraganingizda nuqta holatga o'tib qoldi. Ya'ni bu umumiy vaziyatdan xususiy vaziyatga o'tkazdik. Endi mana bu uchburchak tekisligimiz mana to'g'ri chiziq holatga kelib qoldi. Mana sekin o'tkazib ko'rishimiz mumkin. Endi bu birinchi marta aylantirdik. Ikkinchi marta yana aylantiramiz. Endi biz bu uchburchakning haqiqiy kattaligini aniqlamoqchimiz, chunki hozir bu turishda demak bizga haqiqiy kattalikda ko'rinmaydi. Mana oldidan ko'rinishi bittasi to'g'ri chiziq bo'lib ko'rinyapti, bittasi esa umumiy vaziyatda mana ustidan ko'rinishi bo'lsa, agar mana kuzatishimiz mumkin, ustidan ko'rinishi ham haqiqiy kattaligiga hali kelgani yo'q. Xo'p, buning uchun demak ikkinchi marta yana aylantiramiz ekan. Ikkinchi marta aylantirishimiz uchun aylanish o'qini shunday tanlashimiz kerak. Aylanish o'qini birinchi aylantirganimizda aylanish o'qini gorizontal tekislikka perpendikulyar qilib oldik.
Ikkinchi marta aylantirganimizda esa endi frontalga perpendikulyar qilib olamiz aylanish o'qini. Mana frontal tekisligiga nisbatan perpendikulyar oldik o'qni. Xo'p, frontal tekislikka perpendikulyar mana bu o'qni qizil rangda ajratib qo'yaman. Tushunarli bo'lishi uchun aylanish o'qi mana ko'rishimiz mumkin. Oldidan ko'rinishi bu o'qning mana nuqta bo'lib proyeksiyalanyapti bizga. Ya'ni bu o'qimiz frontalga perpendikulyar bo'ldi. Frontal tekislikka perpendikulyar. Mana bunday qaraydigan bo'lsak, mana frontalga 90 gradus ostida oldik. Endi mana shu aylana uchburchagini aylantiramiz shu ikkinchi o'q atrofida. Buning uchun mana uchburchakni belgilab oldik. Demak, biz shu o'qni tanladim. Mana aylantiryapman. E'tibor bering. Ya'ni bu aylanib mana qizil o'q atrofida, yana ikkinchi o'q aylanish o'qi atrofida mana aylantiryapman. Biz o'zimizga kerakli xususiy holga olib kelguncha aylantiramiz buni. Mana bu demak qachon bizga haqiqiy kattalikda ko'rinadi. Qachonki bu uchburchagimiz, tekisligimiz hga parallel vaziyatga kelguncha aylantiramiz mana. Hga parallel vaziyatga kelguncha aylantiramiz. Ya'ni mana hga parallel vaziyatga keldi. Mana shu holatga kelguncha aylantirdi. Endi buni qaraydigan bo'lsak, mana hga parallel bo'lib qoldi. Ya'ni mana bu uchburchak tekisligimizni shunday aylantirdik, hga parallel bo'lguncha. Ana endi buni ustidan ko'rinishi bizga haqiqiy kattalikda proyeksiyalanadi mana. Mana ustidan ko'rinish uchburchagimizni. Demak, umumiy vaziyatda birinchi aylantirganimizda umumiy vaziyatdan xususiyga o'tdi, proyeksiyalovchi vaziyatga o'tdi. V ga perpendikulyar bo'lib, ikkinchi marta aylantirdik, buni hga parallel bo'lguncha mana. Hga parallel bo'lguncha aylantirdik, mana ko'rishimiz mumkin. Bu tomondan ham hga parallel vaziyatda joylashdi. Buni ustidan ko'rinishi esa bizga haqiqiy ko'rinishni beradi. Demak, mana bu holatda demak ustidan ko'rinishini ko'rishimiz mumkin. Mana masalamizni epyurni ham xuddi shu ketma-ketlikda 2 marta aylantirish orqali haqiqiy kattaligini aniqlar ekanmiz. Mana endi masala epyurda berilgan bo'lsa qanday ishlanadi mana. Bundan oldingi demak umumiy fazoviy vaziyatda biz masalani ishlanish ketma-ketligini ko'rib chiqdik. Xuddi shu ketma-ketlikni bajaramiz bu yerda ham. Buning uchun aylanish o'qini tanlaymiz. Aylanish o'qini tanlashdan oldin uchburchakni bosh chiziqlarini birontasini o'tkazishimiz kerak, gorizontal yoki frontalni. Biz bu yerda hozir tekislikning gorizontal chizig'ini o'tkazadigan bo'lsak, H chiziqda mana B uchidan o'tkazganimiz qulay. Nimagaki ro'parasidagi qarshisidagi tomonni kesib o'tyapti. H 2 shtrix OX ga parallel qilib o'tkazdik. Bu H chizig'imiz AC tomonini kesib o'tib, bu yerda bir nuqtani bersin bizga. 2 shtrix. Bir nuqtamiz AC tomonida yotgani uchun bog'lovchi chizig'ini olib tushamiz AC tomoniga mana. Xo'p. Bir shtrixni aniqlab olamiz mana. H chizig'imiz B hamda bir nuqta orqali o'tyapti. Frontal proyeksiyada, gorizontal proyeksiyada ham 1 hamda B nuqtalarini birlashtirsak, gorizontal proyeksiyasi H1 shtrixni aniqlaymiz. Mana aniqlab oldik. Endi aylanish o'qini tanlaymiz. Aylanish o'qi H ga perpendikulyar yoki V ga perpendikulyar qilib olishimiz mumkin. Bu yerda endi biz tekislikning gorizontaldan foydalanganligimiz uchun gorizontalga perpendikulyar qilib olamiz.
Agarda frontaldan foydalansak, frontal chizig'idan, u holda frontalga perpendikulyar qilib olamiz. Biz gorizontaldan foydalandik, shuning uchun i o'qni mana hga perpendikulyar qilib olamiz. Agar o'qimiz hga perpendikulyar bo'lsa, uni proyeksiyalovchi bo'lsa, buni oldidan ko'rinishi mana x o'qiga perpendikulyar bo'ladi. Ustidan ko'rinishi esa mana i 2 shtrix deb qo'ydik. B ni uchi orqali o'tdi. Ustidan ko'rinishi nuqta holatda bo'lib qoladi. Ya'ni B bilan qo'shilib qoladi, B1 shtrix bilan. Demak, hga perpendikulyar chiziqni ustidan kuzatsak, bu nuqta bo'lib ko'rinar ekan bizga. Xo'p. O'qni tanladik. Endi mana shu o'q atrofida uchburchak ABC tekisligini aylantirsak, B nuqtadan o'tganligi uchun o'q B nuqta qo'zg'almas bo'ladi bu yerda. A hamda S uchlari aylantiramiz. Uchburchagimizni frontalga proyeksiyalovchi vaziyatga kelguncha, ya'ni xususiy vaziyatga o'tguncha aylantiramiz. Buning uchun demak A nuqtani birinchi mana bu tekislikning gorizontalni H chizig'imizni, mana bu H chizig'imizni proyeksiyalovchi vaziyatga olib keladigan bo'lsak, u holda bizga H chizig'imiz mana shu holatdan x o'qiga perpendikulyar qilib chizib olishimiz kerak. Mana bunday x o'qiga perpendikulyar qilib, ya'ni x o'qiga perpendikulyar mana bu vaziyatda chizib olamiz. Uzunligi o'zgarmaydi. Mana shu uzunlikni bu yerga chizamiz. Bir xil qilib uzunligini o'lchab, x ga perpendikulyar qilib. B1 shtrixdan 1 shtrixgacha bo'lgan mana bu masofani o'lchaymiz. Lineyka yordamida mana bu masofani o'lchab turib, B1 dan bu tomonga qo'yamiz. Mana shu yerga o'lchab qo'yganimizda mana bu yerga keladi. Bu bizda bir nuqtaning yangi vaziyati bo'ladi. 1 shtrix deb qo'yamiz buni. Ya'ni bir nuqtamiz mana shu yerga keldi. H chizig'imiz esa mana proyeksiyalovchi vaziyatga o'tdi. H1 shtrix. Mana shu ketma-ketlikni bajaramiz. Mana chizdim H chiziqni. H1 shtrix bo'ldi. Bir nuqtani aniqladim. 1 shtrix bo'ldi. Yana qaytaraman. Mana bu B dan 1 gacha bo'lgan masofa bu yerda ham B dan 1 gacha bo'lgan masofaga teng. Mana shu orqali bir nuqtani aniqladik. Mana shu masofani o'lchadik, bu yoqqa qo'ydik. Xo'p. Ikkinchi A nuqtani ham aylantirishimiz kerak. S nuqtani ham aylantirishimiz kerak. Biz hozir mana H chiziqni aylantirdik. Ya'ni aylantirganda mana bu gradusga aylantirdik, mana bu yerga. Bundoq aylantirdik. Sirkulni mana bu uchiga qo'yib turib, mana shu gradusga aylantirdik. Endi A nuqtani ham aylantiramiz. Bundoq aylantirsak, sirkulni mana markazga qo'yib, S nuqtani ham aylantiradigan bo'lsak, mana shu markazga qo'yib, demak A nuqtamiz shu gradusga aylanganda bu tomonga keladi, mana bu yerga. Yangi vaziyati. S nuqtamiz mana bu yerga keladi, misol uchun. Bu ikkalovini birlashtirsak, mana A, S tomoni chiqib keladi. Ya'ni uchburchakning mana bu A nuqtani yangi vaziyati bo'ladi. Bu esa S nuqtani yangi vaziyati bo'ladi. A bilan S ni birlashtirsak, bir nuqta orqali o'tadi. Negaki bu yerda ham A, S mana bir nuqta orqali o'tyapti. B nuqta qo'zg'almas, demak A bilan B ni birlashtiramiz. B bilan S ni birlashtiramiz. Natijada mana uchburchagimiz hosil bo'ladi. Demak, shu ketma-ketlikni bajaramiz. Mana A nuqtani sirkul yordamida yoy chizdim. Ixtiyoriy, hozircha uzunligini bilmaymiz. Mana shu yo'nalishda. Endi A nuqtamiz birdan qancha uzoqlikda? Birdan mana bu bir nuqtadan mana shuncha masofa uzoqlikda ekan. Shu masofani o'lchaymizda sirkul yordamida o'lchab, mana bu bir nuqtaga qo'yib turib yoy chizamiz bu yerga. Mana yoy chizdim. Yoy chizdim mana sirkulni, demak 1 ga qo'yib turib yoy chizdik. Bu masofaning uzunligi
mana bu uzunlik bizda qayerdan olindi? Bu radius. Bu radius mana bunga teng. 1 dan A gacha bo'lgan masofaga teng. Rangini o'shaning uchun rangli qilib qo'ydik. Mana bir xil qilib bu fioletoviy rang mana bu yerga o'lchab qo'yildi. Yoy chizganimizda bu ikkala yoy kesishadi. Mana bu nuqta bizda A nuqtani yangi vaziyati bo'ladi. Mana bu nuqtani A1 shtrix deb nomlaymiz, yangi vaziyatini. Endi S nuqtani qanday topamiz? S nuqtani topish uchun S nuqtamiz bu yerda qarang, S1 shtrix. A bilan 1 ni birlashtirsak, shuni davomida S yotibdi. Bu yerda ham A1 bilan 1 ni birlashtirsak, shuni davomida S yotadi. Ya'ni 1 dan S gacha bo'lgan masofani o'lchaymizda, mana bu masofani bu yerdan ham 1 dan boshlab o'lchab qo'ysak, S masofani mana shu yerda bizga nuqtani, demak bu S1 shtrix bo'ladi. Mana shu tarzda S nuqtani topamiz. Ya'ni 1 dan S gacha bo'lgan masofani bu tomoniga o'lchab qo'ydik. Mana B bilan A ni birlashtirib oldik hamda A bilan B ni bir nuqtani birlashtirdim. Buni davomida S kelib chiqdi. Ya'ni bu yerda mana qora rangli kesmamiz mana bu qora rangli kesmaga teng. Mana shuning uchun rangini men rangli qilib qo'yganim sababi shu bo'ldi. Sizlar tushunarli bo'lish uchun. Xo'p. Yana qaytaraman. Mana bu 1 dan S gacha bo'lgan masofa bu yerda 1 dan mana bu yergacha bo'lgan masofa bo'ldi. Demak, natijada mana bu yerda S nuqtani aniqlab oldik, yangi vaziyatini. Mana bu S1 shtrix bo'ldi bizda. S1 shtrix bilan B ni birlashtirsak, mana uchburchagimiz proyeksiyalovchi vaziyatga keldi. Ya'ni frontal tekislikka nisbatan perpendikulyar holatga keldi. Agar tekislik frontalga perpendikulyar vaziyatda joylashgan bo'lsa, uni frontal proyeksiyasi to'g'ri chiziq holatda bizga ko'rinadi. To'g'ri chiziq holatda ko'rinadi. Buning uchun mana A dan bog'lovchi chiziqni olib chiqaman. X o'qiga perpendikulyar qilib qayergacha chiqadi bu chiziqimiz? Mana bu A2 ni ro'parasigacha chiqadi, balandligigacha. Mana bu nuqta bizda A nuqtani yangi vaziyati bo'ladi. S1 shtrixdan 1 shtrixdan olib chiqaman. Mana bu S ni ro'parasigacha chiqadi bu chizig'imiz. Bog'lovchi chizig'imiz X o'qiga perpendikulyar. S1 shtrixdan parallel qilib olib kelsam X o'qiga, mana bu yerda demak S nuqtani yangi vaziyati bo'ladi. A nuqtani yangi vaziyati, B nuqta qo'zg'almas, S nuqtani birlashtirsak, mana bu uchburchagimiz to'g'ri chiziq holatda proyeksiyalanadi. Mana shu ketma-ketlikni bajaramiz. Mana A dan chiqardim bog'lovchi chiziq. A2 shtrixdan ham olib keldim. Hosil bo'ldi A1 2 shtrix. S dan olib chiqamiz bog'lovchi chiziqni, mana B niki o'ziga chiqadi, qo'zg'almas. S dan olib chiqamiz bog'lovchi chiziqni. S2 shtrixdan ro'parasidan mana olib kelamiz X ga parallel. Mana bu topgan nuqtamiz bizda S1 2 shtrix bo'ldi. S, B hamda mana A, B, S larni birlashtirsak, bu mana bitta chiziq bo'lib chiqishi kerak. Masala to'g'ri ishlangan bo'ladi shunda, shu joyigacha. Proyeksiyalovchi vaziyatda mana to'g'ri chiziq, bitta to'g'ri chiziqda yotadi. A, B, S, uchala uchi ham. Xo'p, endi ikkinchi marta aylantiramiz. Uning uchun ikkinchi marta aylantirganimizda o'qni endi V tekislikka perpendikulyar qilib olamiz. O'qni V tekislikka perpendikulyar qilib oladigan bo'lsak, uni frontal proyeksiyasi nuqta bo'lib ko'rinadi bizga. Gorizontal proyeksiyasi esa mana I1 shtrix to'g'ri chiziq holatda bo'ladi. S uchidan o'tkazdik o'qni. Bu yerda S nuqta qo'zg'almas bo'ladi. Mana bu demak o'qni 1 2 shtrix bo'lib qoldi bu yerda. Demak 1 shtrix bo'ladi bu. Ustidan ko'rinishi, oldidan ko'rinishi S nuqtamiz bilan qo'shilib qoladi mana. S 1 2 shtrix nuqta va holatda ko'rinadi bizga. Bu yerda endi S nuqta qo'zg'almas. A hamda B nuqtalarini aylantiramiz. Buning uchun sirkulni mana bu nuqtaga S uchiga qo'yib turib, mana shu yerga sirkul liniyasini qo'yamiz.
A nuqtani aylantiramiz sirkul yordamida. Mana bu yergacha. S1 ro'parasigacha. Demak, shunda mana bu chizig'imiz mana bu chiziqqa teng bo'ladi mana. Ya'ni uchburchak tekisligimizni h ga parallel bo'lguncha aylantiryapmiz. H tekisligiga. Mana shu uzunlik mana bu uzunlikka teng bo'ladi. B nuqtani ham S3 ga sirkulni qo'yib bundoq aylantirsangiz, mana bu yerda demak bizda B nuqtani yangi vaziyati bo'ladi. A ni aylantirib keluvdik, mana bu yerda esa A nuqtani yangi vaziyati bo'ladi. Ya'ni bu nuqtalarni endi ikkinchi marta aylantirganimiz uchun B2 A2 qilib nomlaymiz. Mana shu ketma-ketlikni bajaramiz. Mana S dan parallel chizdim. Hozir aytganimdek, bu uzunligi mana bu kesmani uzunligiga teng. Mana demak ABC mana bu kesmamizning uzunligiga teng bo'ldi. Mana bu chizgan chizig'imiz. X ga parallel qilib chizdik. Buni mana sirkul yordamida chizadigan bo'lsak ham mana shu yerga keladi mana. Bu bizda A2 2 bo'ldi. B nuqtani ham aylantirib olib keldik mana. Bu ham B2 2 bo'ldi. Endi gorizontal proyeksiyasini aniqlasak, demak uchburchak tekisligimizni haqiqiy kattaligini topgan bo'lamiz. Buni qanday aniqlaymiz? Buning uchun mana A3 dan X ga perpendikulyar chizaman. Toki mana bu demak A1 shtrixni mana bu uzunligi mana bu A1 ni ro'parasigacha chizaman. Mana shuni ro'parasigacha. X ga perpendikulyar qilib. A1 shtrixdan olib keladigan bo'lsa, ikkalovi uchrashadi. Kesishgan nuqtasida demak A nuqtani yangi vaziyati kelib chiqadi. B dan perpendikulyar tushiraman. B ni ro'parasiga B1 shtrixgacha. Mana shu balandlikgacha olib tushaman. Mana qo'ydik. B dan bog'lovchi chizig'ini olib chiqamiz. Demak, X o'qi. Demak, B dan tushgan B1 bilan uchrashgan nuqtasi bizda B nuqtani yangi vaziyati bo'ladi. S3 qo'zg'almas. Endi bu ABC birlashtiradigan bo'lsak, mana bu 3 ta uchini uchburchakning haqiqiy kattaligi aniqlanadi. Demak, shu ketma-ketlikni bajaramiz endi. Mana A dan bog'lovchi chiziq olib tushdim, A1 dan olib keldim. Uchrashgan nuqtasi bizda A2 bo'ldi. B dan olib tushaman, B1 shtrixdan olib kelamiz X ga parallel. Uchrashgan nuqtasi B2 bo'ldi. S3 qo'zg'almas bizda. Demak, endi demak A, B, S ni birlashtirsak, mana uchburchagimizni haqiqiy kattaligi kelib chiqadi. Demak, bunday masalalarni umumiy vaziyatdagi uchburchak tekisligini 2 marta aylantirish orqali haqiqiy kattaligini aniqlashimiz mumkin ekan. Birinchi marta aylantirganimizda proyeksiyalovchi vaziyatga olib kelib olamiz. Ikkinchi marta aylantirganimizda parallel H ga yoki frontalga parallel vaziyatga olib kelib haqiqiy kattaligini aniqlar ekanmiz. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, masalalarni demak mashg'ulotlarni ko'rishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.